Davlatimiz rahbarining topshirig'i bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi aholisi uchun munosib turmush sharoitini yaratish, hududlardagi infratuzilmani yaxshilash ishlari uchun 329.7 milliard so'm mablag' ajratilgan edi. Mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida Olis Qo'ng'irot tumanida ayni yo'nalishda qator ishlab boshlab yuborildi. Davlatimiz rahbari tomonidan Qoraqalpog'iston uchun ajratilgan mazkur mablag'lar mahallalarda elektr energiyasini yaxshilash, yo'llar va ko'priklarni ta'mirlash, ichimlik, oqova va suv muammolarini bartaraf etish, maktab va bog'chalar, shuningdek, sog'liqni saqlash muassasalarini qurish va ta'mirlash ishlariga yo'naltirilmoqda. Shundan Qo'ng'irot tumanidagi 10 ta obyektda 18.9 milliard so'mlik qurilish ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Mazkur sa'y-harakatlar natijasi o'laroq tumandagi O'rnek ovul fuqarolar yig'inidagi Tatu va Vatandoshlar ko'chasi aholisini bir necha yillardan buyon qiynab kelayotgan ichimlik suv masalasiga ijobiy yechim topildi. 2 km 600 metr ichimlik suv tarmoqlarini tortishlari mas'ul korxonalar tomonidan amalga oshirilmoqda. Qurilish montajlari tez orada yakunlanib, hududdagi 70 ta xonadonning toza ichimlik suviga bo'lgan talabi qanoatlantiriladi. 42 yildan beri suv kelgan yo'q edi. Suv masalasi hal bo'lib atir, mineki xalqimiz, ko'chamizdagi odamlarning hammasi quvonib atirdi. Burungi trubalar 42 yildan beri chirib, jaman suv og'atni edi. Xudo qadaysa bir yaxshi suv ichamiz degan umiddamiz. Nukus drenaj rekonstruksiya mexanizmi shu yerda jumis olib borib atiribmiz. Niyatimiz xalqni toza ichimlik suv bilan ta'minlov. Bu yerda 70 xo'jalik hamda bir balnitsiya bor ekan. Solarda Xudo xolasi tez arada toza ichimlik suv bilan ta'minlovga harakat etamiz. Tumandagi Qo'stamg'ali ovulida 96 ta xonadonga ham bugun 4 km 315 metr uzunlikdagi toza ichimlik suv tarmoqlari tortilmoqda. Tumandagi ichki yo'llarni ta'mirlash ishlari ham e'tibordan chetda qolmadi. Bugungi kunga kelib asfalt yotqizish ishlari boshlab yuborildi. Berilgan topshirmalarni o'rinlov maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi prezidium qarorining nomer 1235 sonli qarori qabul etildi. Qora qoplamali asfalt yotqizish jumislari Abdiyev ko'chasida bo'lib o'tdi. Osha qora chengberinde temir yo'l makam qoralashining 1,5 km ichki yo'llari o'nglanuvi boshlab yuborildi. Shuningdek, Qoraqalpog'iston ko'chasi 4N360 avtomobil yo'lida ham asfalt qoplamasini yotqizish ishlari davom etmoqda. Insonlarning turmush tarziga ijobiy ta'sir o'tkazadigan ko'pchilikning manfaati uchun xizmat qiladigan bu kabi murojaatlarning qisqa muddatlarda hal etilishi xalqning ertangi kunga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga, aholi farovonligiga xizmat qiladi.